Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning mamlakatimiz taraqqiyoti va farovonligi eng avvalo yoshlarga bog'liq degan so'zlari bugun barcha yoshlarning diqqat markazida. Zero bugungi yoshlarning shijoati, g'ayrati boshqacha. Ular yurt taqdiriga daxldorlik tuyg'usi bilan yashab, ilm va kasb-hunar sirlarini o'rganishga astoydil harakat qilmoqdalar. Shu ma'noda yoshlarning muammo va takliflarini tinglash, ijobiy yechim topish maqsadida tumanimiz bo'ylab hokim va yoshlar uchrashuvlari tashkil qilinmoqda. 2 fevral kuni tumanimizdagi Qipchoq ovul fuqarolar yig'ini binosining majlislar zalida faol yoshlar bilan hokim va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuvda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev, hokim o'rinbosari Mahmud Shermetov, O'zbekiston Respublikasi prezidentining Amudaryo tumanidagi xalq qabulxonasi mudiri Erkin Rajabov hamda tegishli muassasa tashkilot mas'ullari qatnashdi. Uchrashuv rasmiyatchilikdan xoli ochiq va samimiy ruhda bo'lib o'tdi. Tuman hokimi dastlab mahallalarda endigina ish boshlagan yoshlar yetakchilarining vazifalari haqida so'z yuritib, bundan buyog'iga yoshlarning muammo va takliflarini tashkilot rahbarlariga yetkazishda yoshlarning vakili bo'lishi, shuningdek, yetakchilar doimiy ravishda hokim yordamchilari bilan hamkorlik qilishini qayd etib o'tdi. Tuman hokimi yoshlarga murojaat qilar ekan, davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan keyingi yillarda yoshlar bilan ishlash bo'yicha mutlaqo yangi tizim yaratilganligi, yoshlar faoliyatiga doir muhim qaror va farmonlar, qonunlar qabul qilinayotgani va undan yoshlarning ham takliflari o'rin olayotganligi, yoshlarga qaratilayotgan yuksak e'tiborning namunasi ekanligini aytib o'tdi. Uchrashuvda tuman xalq qabulxonasi mudiri Erkin Rajabov tomonidan vatan kelajagi faqat yoshlar qo'lida ekanligi, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, muammolarni hal qilish uchun tuman bizdagi barcha mutasaddi tashkilot rahbarlari mas'ul ekanligi aytib o'tildi. Shuningdek, yoshlar uchun tuman xalq qabulxonasi eshiklari doimo ochiqligi ta'kidlandi. Shundan so'ng yoshlar tuman hokimiga o'z muammo va takliflari bilan murojaat qildi. Uchrashuvda yoshlar tomonidan turli mavzudagi murojaatlar kelib tushdi. Joyda hal qilish imkoni bo'lgan murojaatlar, taklif va tashabbuslar yuzasidan yoshlarning talablari qanoatlantirildi. Atroflicha o'rganishni taqozo etadigan dolzarb masalalarni hal etish yuzasidan yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi hamda aloqador muassasa tashkilot idoralariga muddatlar belgilanib, topshiriqlar berildi. Murojaat va savollar barobarida uchrashuvda ishtirok etgan yoshlar tuman hokimiga o'z takliflarini ham berishdi. Bugun O'zbekistonda yuksak ma'naviyatli avlod tarbiyalanmoqda. Bugungi yoshlarning ongu shuuri, dunyoqarashi ham o'zgargan. Yoshlarimiz orasida yangicha o'ylaydigan, innovatsion g'oyalarni amalga tatbiq eta oladigan kuchlar borligi bizni quvontiradi. Tuman hokimi yoshlarga murojaat qilib, bugun amalga oshirilayotgan ulkan bunyodkorlik ishlarining barchasi yoshlar uchunligini, yoshlar o'z ustida doimiy ishlab, hamisha yuqori marralarni zabt etishga intilishlari lozimligini ta'kidladi. Hokim bilan uchrashuv barcha yoshlar dilida o'zgacha taassurot qoldirdi. Prezidentimiz tomonidan qabul qilinayotgan har bir qaror va farmonlar zamirida inson va uning qadr-qimmati, sog'lig'i va farovon hayoti birinchi darajada turadi. Davlatimiz rahbarining 2021 yil 5 may kuni qabul qilingan sog'liqni saqlash tizimida olib borilayotgan islohotlarni izchil davom ettirish va tibbiyot xodimlarining salohiyatini oshirish uchun zarur shart-sharoitlar yaratish to'g'risidagi farmoni ham yurtimizda aholiga ko'rsatiladigan tibbiy xizmat sifatini va qamrovini kengaytirishga qaratilganligi bilan ahamiyatli. Amudaryo tumani ushbu farmonda belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash hamda o'rta tibbiyot mutaxassisligiga ega bo'lgan fuqarolarga o'z-o'zining bandligini ta'minlash bo'yicha yo'l-yo'riqlar ko'rsatish yuzasidan seminar mashg'uloti o'tkazildi. 1 fevral kuni tuman madaniyat bo'limida o'tkazilgan ushbu seminar mashg'ulotida Qoraqalpog'iston Respublikasi Sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosari Akmal Asqarov, Nukus tibbiyot bilim yurti o'qituvchisi Jadra Qadirboyeva, Nukus shahar tibbiyot birlashmasi fizioterapiya bo'limi mudiri Roza Qurbonboyeva, tuman prokurori Javlonbek Muftullayev, tibbiyot birlashmasi boshlig'i Faxriddin Abdullayev, tuman tibbiyot birlashmasi bosh hamshirasi va vaqtincha ishsiz bo'lgan o'rta tibbiyot mutaxassislari ishtirok etdilar. So'zga chiqqan mas'ullar farmonga ko'ra 2021 yil 1 iyuldan boshlab hamshiralik ishi o'zini o'zi band qilgan shaxslar shug'ullanishi mumkin bo'lgan faoliyat turlari ro'yxatiga kiritilgani, ularning ushbu xizmatlar bilan malakalarini oshirib borgan holda shug'ullanishlari belgilanganini ta'kidlashdi. Bu esa o'z navbatida o'rta tibbiyot xodimlarining bandligini ta'minlash bilan bir qatorda son jihatdan o'sayotgan aholimizning tibbiy xizmatga bo'lgan ehtiyojini ta'minlashda har bir inson tibbiyot xodimi nazoratida bo'lishiga xizmat qilish bilan muhim ahamiyat kasb etishini alohida e'tirof etishdi.
Ta'kidlanganidek, davlat tibbiyot muassasalari bilan bir qatorda nodavlat tibbiyot tashkilotlari faoliyatini yo'lga qo'yish va ularga yangi imkoniyatlar yaratish masalasi farmonda o'z aksini topgan. Unga ko'ra, 2021 yil 1 iyuldan boshlab nodavlat tibbiyot tashkilotlariga maxsus avtotransport vositasida tashkil etiladigan mobil tibbiyot xizmati yordamida joyiga chiqqan holda aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish, nodavlat tibbiyot tashkilotining o'rta tibbiyot xodimlaridan iborat tibbiy punktlarni tashkil etishga ruxsat berildi. Seminar mashg'uloti davomida vaqtincha ishsiz bo'lgan o'rta tibbiyot xodimlarini o'z-o'zini band qilish bo'yicha farmonda belgilab berilgan chora-tadbirlar, kredit va subsidiya olish tartibi, ish staji yuritilishi, ishlash mexanizmi tushuntirib o'tildi. Undan tashqari Nukus shahar tibbiyot birlashmasi fizioterapiya bo'limi mudiri Roza Qurbonboyeva fizioterapiya jihozlarini xarid qilish, ularni ishlatish bo'yicha batafsil ma'lumotlar berdi. Nukus tibbiyot bilim yurti o'qituvchisi Jadra Qadirboyeva esa ko'p yillar davomida ishsiz bo'lgan tibbiy xodimlarning malakasini oshirish, diplomlarni qayta tiklash bo'yicha huquqiy tushunchalar berib o'tdi. Shu bilan bir qatorda malaka oshirish istagida bo'lgan tibbiyot xodimlari ro'yxati shakllantirildi. Seminar mashg'uloti ishtirokchilari mas'ullarga o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilib to'liq javoblar oldilar. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus doirasida tumanimiz bo'ylab ko'plab tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan 2-fevral kuni Amudaryo tumani bo'ylab yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida tuman hokimligi, Yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi, Turizm va sportni rivojlantirish bo'limi bilan hamkorlikda turli sport musobaqalari, mahorat darslari bo'lib o'tdi. Kun davomida o'tkazilgan mazkur tadbir va musobaqalarda tuman yoshlarining 500 dan ortig'i qamrab olindi. Kun davomida Yangiobod mahallasi hududida 40 sonli maktabda Zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Intellektual o'yinda jami 8 mahalla yoshlaridan iborat jamoa qatnashib o'z mahallasi shonini himoya qilishdi. Yakuniy natijalarga ko'ra Toshyop ovuli yoshlari 1-o'rinni, O'rtaqala ovuli yoshlari 2-o'rinni, Bosuv mahallasi yoshlari 3-o'rinni egallashdi. Shuningdek, Yangiobod mahallasi hududidagi raqamli texnologiyalar markazida prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 tashabbusning 3-chi yo'nalishi aholi va yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanish, IT va robototexnika bo'yicha mahorat darsi o'tkazildi. Yoshlarga raqamli texnologiyalar markazi ta'lim bo'yicha mutaxassisi Abdulla Haytboyev tomonidan hozirgi zamonaviy axborot texnologiyalaridan to'g'ri foydalanish, dasturlash, frilanserlik bo'yicha ma'lumotlar berib o'tildi. Bundan tashqari Boyovul mahallasi hududidagi 16 sonli maktabda sportning stol tennisi va shaxmat turlari bo'yicha yoshlar kubogi musobaqasi tashkil etilib, g'oliblar munosib taqdirlandi. Musobaqaga tumanimizning 16 mahalla va ovullarida istiqomat qiluvchi stol tennisi va shaxmatga qiziquvchi 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan uyushmagan yoshlar qatnashdi. Murosasiz kechgan bellashuvlar yakuniga ko'ra shaxmat bo'yicha 1-o'rinni Bekzod Boltaboyev qo'lga kiritdi. Stol tennisi bo'yicha esa mutlaq g'oliblik Diyorbek Shomurodovga nasib qildi. Shuningdek, tuman madaniyat markazida yoshlar uchun tadbirkorlik sohasida mahorat darsi o'tkazildi. Mahorat darsida tuman ishbilarmonlari o'z biznesini yo'lga qo'ygan yoshlar o'z tengdoshlariga biznesga qanday kirib kelganliklarini, tadbirkorlikni yo'lga qo'yguncha qanday muammolarga uchrab, ularni qanday yengib o'tgani haqida gapirib berdilar. Qolaversa, tumanimizdagi 40 sonli maktab direktori, Jo'qari kengash deputati, Qoraqalpog'iston Respublikasi xalq o'qituvchisi, ko'krak nishoni sohibasi Sanobar Xo'jamurodova ham yoshlarga o'z tavsiyalarini berdi. Tumanimizda o'z tadbirkorlik faoliyatini namunali tarzda yo'lga qo'ygan Tamara Yusupova ham biznesda muvaffaqiyatga erishish sirlari haqida yoshlarga o'z tavsiyalarini berdi. Kunning 2-yarmida Choykul ovuli hududidagi 22 sonli maktabda sportning voleybol turi bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi. Musobaqada Bobur nomli ovul yoshlari faxrli 1-o'rinni, Oqoltin ovuli jamoasi 2-o'rinni egallashgan bo'lsa, To'lqin ovuli yoshlaridan iborat jamoa 3-o'ringa munosib deb topildi. Shuningdek, Olmazor mahallasi hududida joylashgan futbol maydonida sportning mini futbol turi bo'yicha o'tkazilgan musobaqada ham ko'plab yoshlar ishtirok etishdi. Musobaqa shiddatli va murosasiz kechib, 1-o'rin Chordara mahallasi yoshlariga nasib etdi. Kun davomida o'tkazilgan tadbirlar va uchrashuvlar yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ularni tadbirkorlik bilan shug'ullanishga, sportga oshno bo'lib, sog'lom turmush kechirishga hamda zamonaviy bilim va ko'nikmalarni, kasblarni egallab, vatan taraqqiyotiga munosib hissa qo'shishga chorlagan bilan ahamiyatli bo'ldi.